Hurmatli mijozlar, assalomu alaykum. Mana yana bizga мороженое keldi yangi. Sharomaniya. Tilim qanacha kesoradi. Kesmeman. Endi buni tatib ko'ramiz. Buni hozir sizlarga tasvirlab beraman ta'mini. Oz-moz bo'lsa ham. Mana ochaylik. Bismillah. Ta'mi zo'r ekan. Ya, начинка si ham bor ekan ichida. Shariklari. Magazinga kelaverasizlar, bor, bemalol. Kech kelganda quvindi, sherigi kelib qoldi, kokosli мороженое. Buni ham hozir обзор ko'radi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana o'sha hozir sherigimiz aytgandaqa мороженое deb ko'ramiz. Mana kokosligi. O'zi xohlamadi, kameraga tushdi. Esli, iboli qiz. Ha, judayam. Bismillah. Ko'rinishidan o'ta go'zal o'xshayapti. Kokos tam kelib turibdi, стружка lari. Zo'r ekan. Bemalol kelishlaring mumkin. Narxlari 25 mingdan. Juda ham zo'r ekan.